Olaylık bir insan qimmatbaho qandaydir mashina sotib oldi. Undan qimmat ham bor. U ham eng zo'ri emas. U ham eng zo'ri emas. Tasavvur qiling, sizga butun dunyodagi barcha jamiki lazzatlarni hammasini totish imkoniyati berildi. Hammasini totib ko'rdingiz, lekin u ham eng zo'ri emas-da. Undan keyin o'ylaysiz, bundan yaxshiroq qanday yana lazzatlansa bo'lar ekan? Zerikasiz bu dunyoning lazzatlaridan. To'g'rimi? To'g'ri. Agar siz o'sha bir tavhidda, iymon e'tiqodda bo'lsangiz, siz bundan-da yaxshiroq lazzat jannatda ekan deysiz-da, shunga harakat qilasiz. Ya'ni bu dunyoda hech bir narsa aniq va muqarrar emas. Bo'ldi, shu eng zo'ri, eng oxirgisi degan narsa bu dunyoda yo'q. Tugamaydi. Undan-da zo'rlari bor. Eng chiroyli qizga uylangan yigitni bir oydan keyin so'rasangiz, deydi. Undan chiroylisi bor edi deydi. Ko'zim ko'r bo'lgan ekan. Eng qimmat uyda yashaydigan insonga aytsangiz, meni uyimdan ko'ra qaysidir xorijdagi odamni uyini aytadi, shuni uyi zo'r edi. Yoki eng puli ko'p odamman deb qaysi inson ayta oladi? Bir yil masalan Bill Gates bo'lsa, bir yil Jeff Bezos, bir yil Steve Jobs. Masalan u bu narsani hammasi nisbiy narsa. Keyin sizda bor narsalarni moddiyatga qarab hisoblashingiz bu sizda ruh haliga elektroshokka muhtoj bo'lgan tana kabi o'lim holatida turganiga beradi.